Agar bularga turmushga chiqsangiz, mahrga nima so'ragan bo'lardingiz? Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Социальный rolik o'tgandik. Sizlar sevishganmisizlar, aka singilmisizlar? Sevishgan. Sevishgan. Qanchadan beri gaplashasizlar? 3,5 yildan beri. Oho, zo'r. Xo'p, sizlarga savolim, urushib turasizlarmi orada? Unaqa ko'p bo'ladi. Ko'p bo'ladi. Yaxshi kunlar yilida, misol uchun, qanaqa sovg'alar olgansiz? Gullar, игрушка lar. Gullar, игрушка lar. Xo'p. Niyat, maqsad nima gaplashishdan? Oila qurish. Oila qurish. Xo'p, ajoyib. Agar bularga turmushga chiqsangiz, mahrga nima so'ragan bo'lardingiz? Mashina. Mashina? Albatta. Qanaqa mashina? Man o'zim mashinasiz yuraman. Trek olib berasiz menga. Qanaqa trek? Manga qaranglar, manga qaranglar, urushmanglar. Sizlarga ajoyib imkon. Toshkent avtosavdo avtosalonidan boshlang'ich 50% ni to'lab, Tracker hamda Onix avtomobillariga qolgan 50% ni foizsiz to'lash imkoniga egasizlar. Undan tashqarichi Damas avtomobillari uchun ajoyib imkoniyatimiz bor. Boshlang'ich 50% ni to'lab, qolgan 50% ni 20 oy davomida foizsiz to'lash imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Hammasi Kapital Bank orqali. Vau, namuncha zo'r. Qolgani foizsiz to'lanadi. Qolgani foizsiz to'lanadi. Olamiz. Ajoyib zo'r fikr bo'ldi. Sizlarni chin yurakdan Toshkent avtosavdo avtosalonidan tabriklab qolamiz. Bizani kuzatishda davom etinglar. Instagram sahifamizga obuna bo'lib qo'yinglar. Agarda sizlar ham shunday imkoniyatga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, Toshkent avtosavdo avtosalonida barchangizni kutib qolamiz.